Assalomu alaykum, Linux pardalarni obunachilari. Bugungi lokatsiyamiz To'rtko'lda. Fayzli xonadonni pardalarini ildirish uchun kelganmiz. Har bir uyga remontdan keyin parda, lyustra, gilam kerak bo'ladi deganimdek. Bu xonadonimizni pardalari Linux pardalari pardalaridan bo'lsa, lyustralar esa Lacandela lyustralari bilan bezalgan. Ko'rib turganlaringizdek, pardamiz, lyustramiz и devordagi dekoratsiyamiz bir-birisidan mos uyg'unlashgan цвет lar bilan klientimizni ko'nglidagidek go'zallik yaratildi. Bu xonamiz xonadonni zal qismi bo'lgani uchun pardalari va lyustralari hashamdor вид berib turibdi. Kuzatuvchilarim, kim shunday lyustra, pardalar kerak bo'lsa, Lenush pardalari va Lacandela kandillarini murojaat qilaverasizlar. Hozir shu yerda profillarini отметка etib qoldiraman. Bemalol kirib Instagram profillarini ko'rishlaringiz mumkin.